Men Shodiyev Shavkat Suvonovich, Qashqadaryo viloyati Qarshi tumani G'ubdin mahalla fuqarolar yig'ini Nasaf ko'chasi 118 uyda yashayman. 1999 yildan buyon O'zbekiston mudofaasiga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkilotida radio aloqa bo'yicha viloyat terma jamoa trener lavozimida ishlab kelyapman. Shu tashkilotga juda ko'p mehnatim singan. Hozirgi kunda viloyat bo'yicha 75 nafar sportchilarim mavjud. Bu sportchilarning ichida O'zbekiston chempionlari, jahon chempionlari, sport ustalari, xalqaro sport ustalari mavjud. O'zim ham 20 karra radio aloqa bo'yicha O'zbekiston chempioniman. Sport ustasi unvonini olganman. Yaqinda tashkilotimiz tashkil topgan kun munosabati bilan 30 yillik tashkil to'yi bilan Respublika Markaziy Kengashi tomonidan fidokorona mehnatlari uchun ko'krak nishoni bilan taqdirlandim. Ish hammasi yaxshi, yaxshi, lekin har bir mana bu xodimga beriladigan oylik haqining qiymati juda past. Hozirgi kunda O'zbekiston mudofaasiga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkilot Qashqadaryo kengashi raisi vazifasini bajaruvchi podpolkovnik Elamonov Otamurod degan inson kelishdan oldinroq har bir oylik ish haqim 1,237,000 shatrofga qo'lga olardim. Shu boshliq vazifasini bajaruvchi lavozimiga podpolkovnik Elamonov Otamurod degan inson o'tirgandan keyin prezidentimizning tashabbuslari bilan oyliklar ko'tarilyapti. Lekin bu inson kelgandan keyin oyligim 1,076,285 so'm 70 tiyin bo'lib belgilashdi. Buni isboti mana yaqinda mana buxgalteriyada men oldim. Mana podpisi bilan, summalari bilan turibdi. Xo'sh, mana shu oylik 1,076,285 so'm 70 tiyin oylik yarmidan ko'prog'i men o'zim davlat ishiga borib ishlashim uchun, yo'l kira uchun, tushlik uchun ketyapti. G'idetda bir 600 ming so'm atrofiga cho'ntakka pul qolyapti. Oilada yakka yolg'iz men o'zim ishlayman. 3 nafar farzandim bor. Katta qizim turmushga berganman, nabiram bor 2 nafar. Xo'p, ikkinchi qizim nasib bo'lsa 2022 yil uzatish arafasida turibman. Eng kenja farzandim o'g'lim 11 sinfga o'qiyapti. Mana bu ID kartasini olishga 241 ming so'm, 242 ming so'm pul to'lab, o'sha pasportini olish kerak ekan, shuni ham imkoniyat bo'lmayapti. Sababi cho'ntakka pul yo'q. Bu beradigan oylikka arava tortolmay qolyapmiz. Gap ochiqda. Yashash endi bir navi bo'lib turibdi. Endi qornimiz to'yyapti, xudoga shukr. Endi go'sht emas ekan. Shu qo'ldan kelgancha o'zim uyalyapman. Har bir oila tadbirkor prezidentimiz tashabbuslari bilan har bir oila tadbirkor dasturi bo'yicha 27 million so'm kredit olgandim. Shu kreditga issiqxona tashkil qildim o'zim Samarqandda. Limonariy kreditni endi to'lovlarini to'lolmayapmiz. Bu endi aniq narsa. U kredit to'lash qolmaylikda mana bu kommunalniy usluga elektr energiyasi, mana suv boshqa soliqlarni ham to'lolmaymiz. O'zi qornimiz to'ymayapti. Ishonasizlarmi yo'qmi? Hurmatli deputatlar, senatorlar, hurmatli deputatimiz Olim Sulaymonov bitta mana qishki oyoq poyabzal kiyib olishga kuchim yetmayapti, gap ochig'i. Shu masalada bir oila shaxlarini ko'tarish masalasi bo'yicha Oliy Majlis Qonunchilik palatasini virtual qabulxonasiga murojaat ham yo'lladim. Bir marta emas, 4-5 marotaba yo'lladim. O'sha virtual qabulxonasiga jo'natgan murojaatimni tekshirish kodlarini yozib, xo'p, nima qilib ko'rdim, o'rganish jarayonida degan yozuv bilan kelyapti. Endi bilmadim, qachon o'rganishadi, qachon hal bo'ladi. Xullas, tasavvur qilinglar, 1,076,285 so'm 70 tin pulga
hazır ki bozor şaraiti bana bu narx navon şaraiti umuma yaşaş iloji bo'lmayapti. Ha şu 1 milyon 72 285 mi 70'ten to'liq holatiga cho'ltaki qoladigan bo'lsa bir amallab o'shandayam qazib ketamiz. Bunday bir epa qilib tursa bo'lardi. Mana beradigan oylik ish haqini yarmidan ko'pi men ishga borishim uchun, kelishim uchun, yo'l kira, tushligim uchun ketyapti. 600 ming so'm pulga hurmatli deputatlar qanday qilib men oilamni sog'lom qilib o'stirishim mumkin? İşten ketay desam, boshqa joyga ish yo'q. Bir de 75 nafar viloyat bo'yicha sportchilarim bor. Yoshligim mana shu tashkilotdan o'tganda shunaqa vaqtlar bo'lgan. 3 yil oylaysiz ishxona bilan mavim orasi 6 kilometr. Mana shu 6 kilometr joyga cho'ntakka pul bo'lmagandan piyoda ishga borib, tushlik qilmasdan yana piyoda uyga kelgan kunim bor. 3 yil oylaysiz ishladim men. Sportni rivojlantiray. Ha yaxshi bo'lar, lekin bo'lmayapti-da. İltimos mana shu masalada menda bir menga bir yordam bermasanglar juda qiynalyapmiz. Juda qiyin, ahvol juda qiyin. Shu masalani o'rganib mutasaddi rahbarlar iltimos xalqni ham bir o'ylab hozirgi narx-navoga mos qilib oylik shartlarni bir ko'rib chiqsanglar. Mana O'zbekiston fuqarosimiz. O'zimizda boyliklarimiz yetarli. Yer ostidan chiqadigan yer ustingi boyliklar. Ozgina xalqni ham o'ylanglar, iltimos. Men mana shu oylik shartlarni to'liq qilib bersa, O'zbekiston chempionlar emas, butun dunyoga kuchim yetadi. Butun dunyoga sportchilarni chiqarib, o'zimizni O'zbekiston ona vatanimizni bayrog'ini yuqori ko'tarishga va'da beraman. Faqat oylik shartni to'g'rilab bersanglar. Bu turishga yasholmay qolyapmiz. Qaz bo'lib ketdik. Men to'g'ri tushunayman. Choram yo'q boshqa murojaat qilishdan. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Ammo bu videoni oxiriga nimasiya o'sha Oliy Majlis Qonunchilik palatasiga murojaat yo'llaganimni rasmlarini ham tashlab yuboraman. Mana oylik hozirgi oladigan oylik shartimni ham o'sha o'zimizni hisob-kitob bo'limini podpis turibdi. Xo'p, buni ham olganman. Bular ham rasmini tashlab yuboraman. Ko'rib bir xulosalarni berasizlar. Katta rahmat. E'tiborlaringiz uchun.